O'zi hammasi turmush o'rtog'imga funchoza xamirini olib keling desam, ko'ksi xamirini olib kelishdan boshlandi. Hali biror martayam yeb ko'rmagan taomimni tayyorlashga kirishib ketdim. Tayyorlashga arziydimi yo'qmi, video oxirida aytaman. Meni hayron qoldirgan narsa, ko'ksi xamirini issiq suvga emas, sovuq suvga 40 daqiqaga uvitib qo'yish kerak ekan. Sabzavotlarga solgan masalliqlarimni esa video tagida yozib qoldiraman. Rostini aytsam, judayam mayda ish ekan. Buni o'rniga sho'rva solib qo'ysam bo'lmasmidi? Ishqilib o'xshasin-da deb bir amallab pishirib oldim. Tuxumlardan pastroq olovda quymoq pishirib olamiz. Menga ikkita tuxum yetarli bo'ldi. Bu orada ko'ksi xamirimiz ham tayyor bo'lib qolibdi. Shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Go'shtlarni bo'lsa doimgidek yog' qizimasdan solib, pastroq olovda dimlab pishiramiz. Shunda ham сочный, ham yumshoq bo'lib pishadi. Go'sht pishgunicha ko'ksini sousini tayyorlab oldim. Qanaqa masalliqlar solinganini описание da yozib qoldiraman. Videoda ko'rsatilgan ketma-ketlikda masalliqlar solinib, ustidan ehtiyotkorlik bilan sous quyiladi va kunjut bilan bezatib qo'yamiz. Mazasiga keladigan bo'lsak, men 10 dan 7 ball bergan bo'lar edim, chunki baribir o'zimizni milliy issiq ovqatlarga yetmas ekan. Lekin albatta bir marta bo'lsa ham tayyorlab ko'rishga arziydi. Bu videoni koreys oshxonasini sevuvchi tanishingizga jo'natib qo'ying.